E, Sho'r sho'rmay menikini havasini kiyizib. Akam hozir yugurib keladi пешком. Voy Bilaman. Voy бля, вообще O'zini o'zini o'zi прикол, ezib ko'rar вообще ekan, zo'r katta ekansiz. ekranda anaqa qizyapti. Qotadi, qag'ishiga qolyapman jalab opam. Ana shu Olib kelib mana buni anaqasini bittasini chiqazib, bittasi bilan ursangiz ham уже yetadi. Shotda anaqa bo'lib qoladi. Yomon ko'p tepibman jalab. Tutayapti. Ahizdaman o'zi havo almashtirib kelganimga ozib qolganman. Mammalarim kichkina bo'lib qolgan, bu kichkinaligida ko'ra. Voy бля, vo vo kichkinasi o'sha bo'lsa, kattasi qandoq bola? Bo, bo, bo. Chelakdek Hozir bo'lishi kerak, kichkinaligini chelakdek ko'ryapsiz. Bo'lishi kerakmi o'shanda? Yo'q, chelakdek bo'lmaydi. Kallangizdan ham katta bo'ladi. E, Telegramda ishlayaptimi siz? Ishlayapti. Voy бля. Jalab. Joylash ham qiyin ekan a uni. Olaman deydi, olaman deydi. Qara. Mana hozir Dinara hidi yubording. O'tkir bo'lib ketdi, hidi o'tkir bo'lib ketdi deyotgan odam yana sepyapti. O'sha hozir bir 100 grammli atirni o'sha yerda yo'q qilib по-моему. Ha, hali birovga yopishganimda ammo deb bo'lishi kerakda, nima qilay? Nechi minut? Pastga ham bitta sepib yaxshi bo'lib ketadi. Hozir pastga sepilgan, uyda sepib kelganman. Past uncha munchaga hidlanmaydi а так. Mayli, sizni gapingizdan nimada qolib ketmasin. Boshim Али. og'rib qoldi shu kunga. Ozod. Seping, seping. Ehtiyot bo'ling, achishib Ha, ketmasin. Unaqasi bo'lmaydi. Зато приятный bo'ladi. Birov yopishsa ham, voy, hidingizdan topib olaman sizni deydi. Бля. Hidingizdan emas, emchagingizdan topib olasiz. Yo'q, hidimdan topib olaman, emchagimdan Lekin bas. o'tdagilar ham boru O'rislar orzuda qolib emchakka o'tdagilar nima ham boru, haydar lekin ekan. Orzuda qolib ketishmasin. Anaqa rasmga tushayotgan bo'lsa, ikkalasini shundoq ustiga chiqazingda rasmga tushib oling. Tushib olsinlar endi, qiynamang ularni. Orzuligicha qolmaydi ukam. Bitta emizdirib qo'yaman mayli. Oh, бля. Bitta bitta sasokchasini chiqarib, bunday tilini teg'izib qo'yadi, bo'ldi. Mana. Qilib. Jalab. Ammo o'zingiz qilsangiz ham yetar ekan lekin. O'zimda-da yetadi-da. Ja bo'lmay qolsa shunday ko'taraman-da, yechib turib tilim bilan o'ynab tashlayman. Voh, бля, пиздец. E, ana shunaqa qilayotganda bitta efir qilingchi, bitta Nop ko'raylikchi. tekkanim yo'q, non yeyapman. Efir qilingchi deb пиздец gapirasiz-a jalab. Efir qilib blokka Shunaqa. ketaymi, нахуй sizga ko'rsataman deb jalab. Hech kim yo'qligida gap qilib, anam qilaman. Voy Gapimni бля. qo'yasiz. Keyin oxirida yarmi qolib ketdi, yarmi chiqib jalab пиздец bo'ladi keyin. Ehtiyot bo'ling, tomoqqacha ketib qolmasin. Maniki и так tomoqqacha, tomog'dan ham o'tadi, не переживай. E, Asabiylashsan qafaga borib kelasiz. Anoni yutib olmagin desa, meniki ketaveradi deb qo'yyapti. Mana man deyapman, tiqilib qolmayman. Ha, yoqimli bo'ladi, приятный bo'ladi. Приятный bo'lmaydi, а так ana jicha qiyinchilik bo'ladi, o'tib ketadi. Ha, Banashpa, banashpa deb. Да, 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 да. Sizlar bilan vaqt o'tkazgani ochdimda bekorlar jalab bo'lmasam opamning мозги sini sikib qo'liga berardim. Nima xohlayap turganimni bilmaysiz-ku, Ahliyor. Xudo Bilaman-ku. Xohlayapti deyapsiz-da o'zizcha miyangiz bilan. Mana kichkina долбоебский miya bilan. Voy, voy, voy. Man qo'toq demadim hali. Ha, shu miyangizda shuni o'ylayapsiz-da, man bilmasam ekan jalab.